Tavba Alloh subhanahu va taolaning siz bilan biz mo'min musulmon bandalariga buyuk rahmatidir. Tavbalarni qabul qilish Allohning sifatidir. Alloh taolo o'zi Qur'oni Karimda va kana Allohu tawwaban rahima deydi. Tavbalarni ko'p qabul qiluvchi zot Allohning sifati. Tavba Allohning rahmati. Tavba barcha payg'ambarlar chaqirgan maqomlardan bir maqomdir. Hamma payg'ambarlar demak ummatlarini tavba qilishga chaqirganlar. Ana shunday buyuk narsa. Tavba Allohning rahmati ekanligi xususan bizi ummatga boshqalardan farqli. Boshqa ummatlarda tavba qilish juda ham qiyin bo'ladi. Alloh taolo o'zi Qur'onda ham aytgan: "Va tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum." Sizlarni bordan yo'q qilgan zotga tavba qilinglar. Tavbalaringiz nima? O'zingizni o'zingiz o'ldirish. O'zini o'zi o'ldirmasa tavbasi yo'q. O'zini o'zi o'ldirish, ya'ni ki gunohkor o'zini o'zi o'ldirish ma'nosi ham bor. Yoki bir-birlarini o'ldirish. O'zingizdan bo'lgan gunohkorni boshqa bir jazolovchi o'ldirsin degan. Bu faqat tavba uchun xolos. Boshqa narsa emas, tavba uchun. Bizda-chi? Bizda tavba eng oson narsa. Tavba qildim deydi. Nadomat chekadi, qaytib qilmay qo'yadi, bo'ldi. Islom dini osonlik dini degani shu. Butun olamlarga rahmat degani shu. Ana Allohni dargohi keng. Mana shunday tarzda siz bilan bizga tavbani nihoyatda osonlashtirib qo'ygan. Albatta tavba haqiqiy chindildan bo'lishi kerak. Allohni marhamati keng ekan, qarganimizda tavba qilarmiz, hozircha o'ynab olaylik deyish bu musulmonchilikni hech qayerga to'g'ri kelmaydi. Mutlaqo bu narsa, ya'ni bilib turib tavbani o'ziga parda qilib olib gunohlarni takrorlash bu juda og'ir gunoh bo'ladi. Kichkina gunohlarni isror bilan qilaverish katta gunohga aylantirib qo'yadi deydi. Pisand qilmasdan. Nima bo'pti? Jana qilsak nima bo'pti? Odamlar qilyapti-yu. Ertaga tavba qilib qo'ysak bo'ldi-da desa, o'sha kichkina gunohlar ham katta gunohga aylanib qoladi. Nazar pisand qilmaganligi uchun, Allohdan uyalmaganligi uchun, gunohdan tortmaganligi uchun.